Davom etamiz. Shu kunlarda Oliy Majlis Senati raisi boshchiligidagi delegatsiya Rossiya Federatsiyasida bo'lib turibdi. Tashrif doirasida Senat raisi Rossiya Federal Majlisi Davlat Dumasi raisi bilan uchrashdi. Unda parlamentlar aro hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Delegatsiya a'zolari shuningdek COVID-19 pandemiyasi sharoitida global xavflar va tahdidlar, terrorizm va zo'ravonlikka da'vat etuvchi ekstremizm mavzusidagi xalqaro parlament konferensiyasida ham qatnashdilar. Delegatsiyaning Rossiya Federatsiyasiga tashrifi doirasida Kreml devoridagi noma'lum askar qabriga gul qo'yish marosimi bo'lib o'tdi. Shundan so'ng Senat raisi Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisi Davlat Dumasi raisi Vyacheslav Volodin bilan uchrashdi. Muloqotda parlamentlararo aloqalarni rivojlantirish, ikki tomonlama munosabatlarning bugungi holati hamda istiqbollar haqida fikr almashildi. Suhbat davomida parlamentlararo hamkorlikka e'tibor qaratilishi bilan birga O'zbekiston hamda Rossiya prezidentlari o'rtasida erishilgan kelishuvlar ijrosini ta'minlash, mazkur mamlakatda ishlayotgan hamda o'qiyotgan vatandoshlarimiz uchun munosib shart-sharoitlar yaratishga qaratilgan normativ huquqiy bazani ishlab chiqish masalalari ham muhokama qilindi. Delegatsiyamiz a'zolari ishtirokida o'tkazilgan xalqaro konferensiya ishida esa qator xalqaro nufuzli tashkilotlar rahbarlari, olimlar hamda ekspertlar ishtirok etdi. Anjumanda terrorizm hamda zo'ravonlikka da'vat etuvchi ekstremizmga qarshi kurashish, ushbu jinoyatlar qurboni bo'lgan shaxslarning huquqlarini himoya qilishda xalqaro hamkorlikning huquqiy mexanizmlari ko'rib chiqildi. Mamlakatimiz parlamenti delegatsiyasi tashrif davomida shuningdek mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlar parlamentlararo assambleyasining 52-chi yalpi majlisi ishida ham qatnashdi. Pandemiya davrida migratsiya jarayonlarini qonunchilik bilan tartibga solish hamda unda mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar parlamentlarining roli majlisda muhokama qilingan asosiy masalalardan biri bo'ldi. Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisi Federatsiya Kengashi raisi Valentina Matveyenkoning aytishicha, Oliy Majlis Senati raisining Rossiyaga tashrifi davomida O'zbekiston tomonining tashabbusi bilan imzolangan ikki mamlakat parlamentlari yuqori palatalar o'rtasida mehnat migratsiyasi sohasida hamkorlik to'g'risidagi memorandum MDH parlamentlararo assambleyasining boshqa ishtirokchi davlatlari uchun ham yaxshi namuna hisoblanadi. Ushbu hujjat namunali hujjatdir va men boshqa mamlakatlarni ham shunga chorlayman, dedi Matvienko o'z so'zida. Parlament a'zolari assambleya tomonidan tayyorlangan MDH ishtirokchi davlatlari uchun migratsiya kodeksi loyihasini muhokama qildilar. O'zbekiston parlamenti yuqori palatasi rahbari o'z nutqida MDH parlamentlararo assambleyaga a'zo davlatlarni pandemiya davrida xalqaro ixtiyoriy majburiyatlar kodeksi hamda BMTning barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish, inson huquqlarini ta'minlashda parlamentlarning rolini oshirish to'g'risidagi rezolyutsiyasini ko'rib chiqish bo'yicha ishlarda faol ishtirok etishga chaqirdi. Ishtirokchilarni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bilan birgalikda tayyorlanayotgan pandemiya davrida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari bo'yicha yuqori darajadagi xalqaro konferensiyaga hamda barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishda parlamentlararo global hamkorlik xalqaro konferensiyasiga taklif qildi. 52-chi yalpi majlis yakunlari bo'yicha model xususiyatga ega bo'lgan 6 ta hujjat qabul qilindi. Migratsiya kodeksi, bolalarning sog'liqni saqlashga bo'lgan huquqlarini ta'minlash to'g'risidagi, psixiatriya yordami va uni ko'rsatishda fuqarolarning huquqlari kafolatlari to'g'risidagi, tibbiy yordam ko'rsatishda klinik tavsiyalar to'g'risidagi, fuqarolarning huquqiy holati to'g'risida axborot olish haqidagi, mintaqaviy investitsiya loyihalari to'g'risidagi model qonunlar shular jumlasidandir.